Assalomu alaykum hammaga. Hop, Toshkentga mana belanchamiz tayyor. Hozir yig'ilib chachiladi. Narxi 3 million so'm. Tepalari Lexan. Lexan bo'lmasa 2 million 200 ming so'mga bitaveradi. Ha. Ikkita uyni o'rtasiga mana pechkalarimiz bor. Bu pechkalarimiz narxi bular 1 million 900 ming so'mdan, bular 1 million 700 ming so'mdan. Xo'p, katta o'choqlarimiz bor. 1 million 200 ming so'mdan. Qo'yxonalarimiz bor. Qo'yxonalar 1 million 600 ming so'mdan 2 milliongadir bor. Lesalarimiz bor mana. 1,5 stenka 2 metrli bor, 1 metrli bor. 2 metrli narxi 700 ming so'mdan, 1 metrli narxi 530 ming so'mdan. Aravalarimiz narxi 470 ming so'm. Mishalkalarimiz bor 2 million 700 ming so'mdan.